Otilgan narxlardan xudo xolasa. Akam qancha oldingiz? 25. Aka qanchadan bo'ldi? 5 dan bo'ldimi? Ha, boyaga. Qanchaga oldingiz buni? 7 million so'mga oldim. Ko'rsating mana ekanini. Akram aka mana olibdi akalarim. Akram aka oldi. Ha, Akram aka oldim. Qanchadan oldi? 1 million 100 ming so'mdan mana urg'och qo'chqorlar aralashmi? Urg'och ekan. Qo'chqorchilar ekan, xudo xolasa. Akam qancha oldingiz? 25. Aka qanchadan bo'ldi? 5 dan bo'ldimi? 3 million 800 dan. Amak qancha oldingiz buni? 4.5 million so'mga mana qisir zigirlar ketyapti akalar. 4.5 million so'mga qisir. Qancha bo'ldi aka buzoqcha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandaysiz aka? Kecha zo'rmi? Zo'r. O'zingiz zo'rmi? Qanchaga oldingiz? 17 million aka. 1 million 700 ming so'mga 16-cha. Qimmat aka mana. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Akajon ishlaringiz omad. Rahmat sizlarga. Qassob bo'l, qancha oldingiz? 17 million so'mga o'limiz tani. Ha? Sotilgan narxlarda, xo'p. Boyaga. Qanchaga oldingiz buni? 7 million so'mga olinibdi mana. Mana. Ha, qassob bu qanchaga oldingiz? Ha, akam, qancha oldingiz? 73 ga ketdim. Akram aka ko'rsating mana ekanini. Akram aka mana olibdi akalarim. Akram aka oldi. Ha, Akram aka oldim. Qanchadan oldi? 38.5 oldi. 38.5 ikkalasi olinibdi. Qo'yinlar. Qo'ydim ham bir, ha? Vladivostokda ekan Akram akamiz. Bunisi qancha olibdi? Zo'rligi yaxshi olibdi. Mana qo'chqorchalardan. Qanchadan oldingiz amaki? 1 million 100 dan tushibdi. Chiqqinicha, ha? 1 million 100 ming so'mdan mana urg'och qo'chqorlar aralashmi? Urg'och ekan. Qo'chqorchilari ham bor ekan mana 1 million 100 dan. Hozir, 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 hozir. Keng aka. Sen motorli nomerlarini cho'ntakda YouTube'ga qo'yasan. Motorli. Mana. Demmi? Yo'q. Mana gapiring. Akalarimiz qochdi. Ha, bu qo'chqorlar qanchadan bo'libdi? Xabaringiz bormi aka? Yo'q, aka, bilmadim. Mana yaxshi semirgan qo'chqorchalar, motorollar bor shu yerda. Lubojoy 2 dura. Qanchaga olibdi buni? Bormi aka? 2 million. 32. Ko'kschami? Uni ochin. Ha, boyaga qancha ketdi ona bola? Qanchadan qaytdi? 20 million so'm savdolari bo'layotgandi, qaytibdi mana. Shunaqa 20 million so'mdan qaytibdi. Qo'yil, 20 million so'mga ona bolam bermagan bo'lsa zo'r. Aka qancha bo'ldi? Necha dedi aka? 19. 19 million so'mga sotib. Aka takachilar qanchadan oldingiz? 700 dan qaytardi. 700 dan qaytardi mana. 700 ming so'mdan. Ha, qassob aka qanchaga oldingiz buni? Qancha bo'ldi boy aka? 10 million? 10 million. Qanchadan bo'ldi qo'ylar? Tog'a? 14 dan. 1 million 400 ming so'mdan qo'chqorchilar olinibdi. Qaytdimi aka? Sotgan. Qanchaga? 12. 12 ga sotibdi ikkalasi. Ha, qassob aka qancha bo'ldi? 30 million 9. 29 million 9 ikkalasi. 29 million 9 ikkalasi dedimmi? Bilmayman, mana bu eshitmay qoldim. Qo'ylar juda ham tez chiqib ketyapti. Ha, boya qassob bo'l, qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi realni? Qancha bo'ldi aka? 10 million 8. 10 million 8 ming so'm buni. 10 million 8 ming so'm. Yaxshi. Ha, xonajonlar qanchadan bo'ldi? Ha, boya aka qanchadan? Qanchadan dedi? Eshitmay qoldi. Aka, buzoqlar necha pulidan bo'ldi? Gaz bor edi. Buzoqlar necha pulidan bo'ldi aka? Buzoqlar 13.5 dan bo'ldi, 27 bo'ldi. 27. Shunaqa. 27 bo'ldi deyapti akalarimiz. Qancha bo'ldi rais bu? 42 ga ketdi mana. Ha, akam qancha bo'ldi bu? Qancha bo'ldi? Bilmayman deyapti. Aka necha bo'ldi bu? 10 million so'mga ketdi mana. Toy.
zor ekan. 10 million so'm. Aka qancha bo'ldi quchqor? 3 million. 3 million dedim. Jiyan nech bo'ldi bu? 36. 36. Ama aka nechiga bo'ldi? 31. 31. Mana bobayga olsangiz. A quchqorlar qancha bo'ldi? Aka ho'kizni qanchaga oldingiz? Qassobpo ikkalasi qancha bo'ldi? Boya aka qancha bo'ldi bu? Aka, o'zgina nima qilsang, telefon. Xo'p. Nimaga? Aka ona bola qancha bo'ldi? 14. 14 million so'm ona bola bo'libdi mana. Qo'yil, yaxshi naqib ketibdi. Ko'kishgan bolasi, mana bishoq. Videolarni qilganmiz, ona bola ichida ko'rsatlaringiz o'kan. Mana hozir sotilgan narxlardan biz videolarni qilamiz. Tuyalar chiqib ketib qoldi. Ikki qumadik, ikkita darvoza chiqish yo'lagi. Shuna bu tomondan. Qancha bo'ldi aka? Suv ichgan. Qani ishlamayapti ham? Jiyan nechchi bo'ldi bu? 7 tas bir joyga. Qancha? Qancha bo'ldi jiyan? 5 million dedi. Mana ketdi. Va qancha bo'ldi aka bu? Qancha bo'ldi aka ona bola? 10 million dedi. 10 million dedi. Mana. Ha, boya aka qancha bo'ldi bu? Qassob bolalarimiz. Ha, qassob aka. Qancha bo'ldi aka? Allohchalar qanchadan bo'ldi aka? 500 dan? 500 dan ichkichalar mana. 500 ming so'mdan bo'ldi. Yaxshi g'inojinchilar. Aka g'inojinlar qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi? G'inojinlar qaytdi aka. Qanchadan aka? 4.5 dan. 4.5 dan g'inojinchilar qaytdi. Yaxshi g'inojinlar ekan. Hozir qo'l qilaman degan sana olsa bo'ladi. 15 kundan keyin ortasan. Akamiz. Ha, boya aka qanchaga oldingiz? 8 tas bir joyga. 8 tas bir joyga qancha bo'ldi boya aka? Boya aka 7 tas bir joyga bo'ldi 70 million. Internetdan tomonga 7 tas bir joyda 70 million so'm bo'ldi deyapti mana. Chiqib ketyapti. Qanchadan bo'ldi aka buzoqchalar? Qancha bo'ldi? Ha, boya aka. Azoq ko'taraylik, avg'oy. 14 dan. 20 dan. Tushmayam qoldi. Sovuq bo'lib ketdi-ku. Toy chiqyapti bitta ot, hozir so'raymiz qancha bo'libdi. Aka ot qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi aka? 8 million so'm. Qancha bo'ldi aka? Bilmayman. Ikkita borsa kerak ekan bilan. Bo'lgan bo'lsa 5.5 bo'lgan. Mana. Qo'ylar. Aka qo'ylar qanchadan oldingiz? 24.5. Uchov 24.5? Ikkitasi 24.5. Qo'chqorchalar. Qanchadan oldingiz so'liqlar aka? 13, 14 dan. Nech bo'ldi? Motorola 6 darvozadan chiqdi. Aka qo'zicha qancha bo'ldi ikkalasi? Bular hammasi bir joyga bo'ldi. Qancha? 5 million so'm. 7 ta, 6 tasi, 7 tasi bo'ldi. Buni ham olib kel. Buni nima yeyla?